Assalomu alaykum, birodarlarim. Yo'lga chiqdim. Mana hozir 10 000. 10 000ga bitta shift olaman. Uydagilar xursand qiladi. 1.5 bo'ldi. Do'konlarga chiqaraman. Bu yerdan hozir 1-2 minutga men yopib turaman. Xo'pmi, bir, ikki, uch. Hozircha 1 minut, xo'pmi, bir, uch. Mana balon keldik. Yana navbatda atrofda meni o'chirib turgandim, atir shamol tushyapti. Qani? Ishqilib uchyapti-yu, ana. Ko'rdinglarmi? Ko'rmasanglar, bilmayman. Ishqilib ko'rsatdim-u. 4 bo'ldi, hozir uchga qilaman degancha o'chirib turaman, xo'pmi? Bolalar, uchga ovqat qilaman degancha shu videoda o'chirib turaman, lekin boshqachaga qo'ya olmanglar. Stop. Darrov qaytaman, darrov. 5 minutga yo 1 yo 2 minutga qaytaman. Bu soat mana 18:13 bo'ldi. 18:13 bo'lsa, 18:13 bo'lsa, mana keldik. 18:13 bo'lsa, 20:13da qaytaman. Xo'pmi? Hozircha 1 minut, bir. Man chiqdim. Mana chiqmadim. Uydaman, hozir beraveradi ekan. 10 000 so'm 2 litrligidan beraman dedi. Man yo'q, birligidan beraveray dedim. Hozir kamerani o'chirib turay, iltimos sizlardan. Xo'pmi? 5 minutga ketdim. Ha, yana 18:15 bo'libdi. Hozir unda ko'proq vaqt kerak. Yo'q, mana bu unda 20 bo'lganda ketdim. Mana qochoqni ham avvalda tushirib qo'ymasam bo'ladi. Uyga boraman deganda ichib qo'ymasam bo'ladi. Lekin rostdan endi. Opa, asta qochamiz. Man chiqdim uydan hozir. Qo'ntoqlab ketamiz yana. Hozircha 5 minutga o'chirib turaman.